Aslında az gene sohbetleşmemiz ne mi özü yol hareketi kaidesi. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özünün mübarek hadislerinde merhamet kılıp eytedi ki insanga halaqit beredigen mümin müslümanlarının yolunda durup ularının yoluna halaqit beredigen bir narsani çünkü alıp koyuşlikte o zat sallallahu aleyhi ve sellem acir sevap varlığı barasında hadisi var. Yani yo'lda odamlar yuradigan yo'lda ularga aziyat beradigan biror narsani chetga surib qo'yishlikda savob bor. Shundaymi? Mana shu hadisni hammamiz ichimizga singdirib amal qilishligimiz kerak. Bugun juma. Yo'llar atrofiga mashinalarni qo'yib qo'ydik. O'zingizga savol bering. Sen qo'ygan joydan biror bir insonga xalaqit qilmayaptimikin mashinangda? O'zingizga savol bering. Biror bir insonga xalaqit qilmaydigan qilib qo'ydingmi deng? Bu islom, shariat quruq to'rtta devorni ichida qolib ketmasin azizlar. Bu musulmonchilik faqat masjidlarni ichida qolib ketmasin. Turkiyalik mashhur bir ulamo o'tdilar yaqinda. Hazrat Mahmud Afandi degan zot o'tganlar. Bu kishilarning bir gapi bor. Ey toliblar deydi. Madrasa derazalarini ochinglar, ko'chaga toza havo chiqsin deydi. Nima demoqchi? Toza narsa bu shariat bo'ladi. O'sha shariat madrasalarning ichida qolib ketmasin. Yoki masjidlarning ichida qolib ketmasin. Uni eshiklarini, oynalarini ochinglar, tashqariga ham chiqsin bu shariat degan. Yo'l harakati qoidasi bu ayni shariat bu. Ayni shariat Hazrati Rasulullah sallallohu alayhi va sallamning muborak gaplari amal qilmaymizmikin? Biz nima uchun bu dunyoga keldik? Bu dunyo amal uchun kelganmiz dunyoga. Bu quruq yuyib ichib yurish, bu hayvonam qiladigan ish, biz amal uchun keldik. Har qanday holatda svetofor bo'ladimi? Birovga azor berasizmi? Amal qilasiz. Piyodalar yo'lakchasi bo'ladimi? Birovlarga azor berasizmi? Amal qilasiz. Har qanday holatda faralar bo'lsin bugun juda e'tirozlar ko'payib ketdi faralarda. Ko'zga tushadigan faralar. Shu ko'zga tushadigan faralarni ham pasaytirib ko'zga tushirmaydigan qilib qilsa bo'lar ekan. Biz mutaxassislar bilan gaplashdik. Amalda o'zimiz qo'ydirib sinab ko'rdik. Qissa bo'lar ekan-ku, nima uchun aynan ko'zga tushirishlik kerak? Mo'min musulmonga zarar beryapsizmi? Gunoh tinmasdan yozilib turibdi. Tinmasdan, ikkita yelkangizda farishtalar tinmasdan gunoh yozib turibdi. Kim o'ylaydi buni? Kim? Bu aytiladigan oyatlar, aytiladigan hadislar bular kitoblarda qolib ketishlik uchun qilinmagan bular. Bular insonlar uchun insonlar amal qilsin deb qilgan. Shuning uchun yo'lda yurar ekanmiz. Har qanday holatda insonga zarra misqolichalik azor bermaslikka harakat qilib yuraylik. Nima holatda yursangiz ham. Agar siz avtomashina haydab turib, o'zingizni shu narsadan tiya olmayapsizmi? Avtomashinangizni soting. Piyoda yuring. Nima uchun? Chunki Allohning huzuriga shu avtomashina sababli gunohkor bo'lib borgandan ko'ra bu dunyoni piyoda o'tkazib yuborganingiz million marta